Kishi oshini yeb birga, tovog'ini urib yerga. Tuz yeb turib, tuz yeb turib, tuzdoniga tupurgan devonalar ko'rdim. Birov undoq, birov bundoq debon g'iybatni aylovchi shaytonga ham dars berguvchi ajab insonlar ko'rdim. Jahonni kezdim ey do'stlar, ajab hangomalar ko'rdim.